Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Bugun sizlar bilan umr saboqlari degan hayotiy hikoya haqida suhbat yuritadigan bo'lamiz. Inshaalloh hammamizga foydali, manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Bismillah. Har kuni tongda onam hammamizdan oldin uyg'onardi. Oshxonada chiroq yoqar, choy damlardi, nonushta tayyorlardi. O'zi esa ko'pincha ortgan ovqatlar bilan qanotlanardi. Dadam esa erta bilan ishga ketardi, ko'p gapirmasdi, lekin har doim indamay turib hammamizni o'ylardi. Ishdan charchab kelsa ham hech narsa demasdi. Faqat boshimizdan bir silardi, tamom. Vaqt o'tdi, men ulg'aydim, o'qishga kirdim, chetga ketdim, ish boshladim va hokazo. Bir kuni onamga telefon qildim. Onajon, dadam qayerda deya. Onam shunday dedi: o'sha joyda dadang bolam senga duo qilib o'tiribdi deya. Yillar o'tdi, uyga qaytdim. Uy o'zgarmagan, hammasi o'sha. Faqat onam bilan dadam qarab qolishgan. Ammo nigohlari avvalgidek mehrga to'la edi. Endi bu hikoyamizga yakun yasaymiz. Vaqt o'tadi, biz ulg'ayamiz, band bo'lamiz. Lekin ota-onamiz faqat bizni o'ylaydi. Ular biz uchun yashashadi. Biz esa ular uchun vaqt topolmaymiz. Kech bo'lishidan oldin ularga vaqt ajrating. Birodarim, opa-singlim, bitta telefon, bitta quchoq kifoya. Ularga butun dunyodek tuyuladi. Hammamizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Barakallohu fikum. Assalomu alaykum.